Azizlar, assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan bir oylik natijamizni bo'lishmoqchiman. Bemorimizga bir oy oldin yuqori qovoqlarda blefaroplastika hamda epikontaplastika amaliyotini o'tkazib berganmiz. Juda ham chiroyli natija bo'lgan. Azizlar, bizlar operatsiyadan oldin ko'pchilik bemorlarimizga aytamiz, ko'z ichki burchaklari, ya'ni epikont sohasini oldirayotganda bu soha chandiqqa moyil bo'ladi. Shuning uchun operatsiyadan keyin chandiq qolishi mumkin. Lekin bu chandiqlar har doim abadiy qolib ketish chandiq bo'lmaydi. Operatsiyadan keyin ko'rikka kelib turiladi, 20 kun, bir oyda ko'rikka keladi. O'sha paytda o'zining muolajalari bor. O'sha muolajalardan keyin u chandiqlar ham ketadi. Shuning uchun ko'pchilik bemorlarimiz operatsiyadan keyin vaqtida kelmaydi. Ko'z ichki burchagi ochilgandan keyin ba'zi holatlarda shu chandiqlar ketishiga ozgina uzoq vaqt ketib qolishi mumkin. Obligatorni qayta ko'rish degan paytda kelish kerak aytilgan vaqtga. Bu operatsiyaning natijasi har doim ham vrachga bog'liq bo'lmaydi, bemorlarning ham o'ziga bog'liq bo'lgan joylari bor. Xo'p, sizlarni ko'p kuttirmay, natijani ko'rsatay, juda ham chiroyli rezultat bo'lgan. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin azizlar, juda ham chiroyli bo'lib shakllangan. Ikkala tomonda ham simmetrik skladkalarimiz, undan tashqari ko'z tashqi burchaklari juda chiroyli bo'lib ko'tarilgan. Bu opamizda asosiy maqsad qovoqlar geometriyasini o'zgartirish bo'lgan, ya'ni asiatskiy vekdan yevropeyskiy vekka o'zgartirib berganmiz qovoqlarni. Juda ham chiroyli shahlo ko'zlar shakllangan. Ko'rib turganingizdek, bu aytganimdek, ko'z ichki burchaklarda ozgina tortuvchi chandiqlari bor. Bu chandiqlarga hozir muolaja o'tkazamiz. O'sha muolajalardan keyin xudo xohlasa bular ham ketadi. Hop, juda ham chiroyli bo'lgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana yon tomonni oching ko'zni. Qanday opajon, yoqdimi sizga natija? Rahmat, yoqdi. Xursandmisiz? Ko'rganlar nima deyapti? Chiroyli bo'lib qolsam deydi. Ko'zlaringiz ochilib. Albatta, sizga yoqqan bo'lsa biz xursand bo'lamiz. Azizlar, sog'lig'ingizga e'tiborsiz bo'lmang. Operatsiyadan keyin vrach aytdimi, o'z vaqtida ko'rikka, qayta ko'rikka keling. Chunki vrachlar ham bekordan bekorga qayta ko'rikka kelmaydi. Xo'p, bizlarni kuzatishda davom etsangiz, bundan keyingi natijalarni ham sizlar bilan bo'lishamiz.